assalomu alaykum aziz birodarlar muhtaram vatandoshlar ho'p omonmisiz Sog'lig'ingiz yaxshimi sizlarga yoh yaş, yoshlarga o'zim qatorlarga, katta yoshdagilarga va yosh o'g'il qizlarimizga murojaatim mening tinglang birodarlarim azizlarim tinglang mening yoshim 73 yoshda shu domila hidrnzor butun partiyasini uch yildan beri qo'llab quvvatlab kelaman qancha qancha qarshilik bo'ganda insonni boshiga tushadigan kulfatlarni barcha barchasini ko'rib ezilib kelaman azizlarim birodarlar mamlakatimiz obod mamlakat xalqimiz go'zal xalq parvardigorim bizga bir ajoyib mamlakatni bergan bizni shu mamlakatimizda qancha qancha ziyoli insonlarimiz odimlar birodarlar yozuvchilar shoirlar mustaqil bo'lishimizni qo'msab qayerlarda vafot etib ketdi abdulla qodiriydek fitratdek va boshqa boshqa qancha qancha olim yozuvchilar siz bilan biznin erkinligimizni ozod yashashimizni kimlargadir <laughs> qul bo'lmasdan o'zimiz erkin o'zbek millati xos yashashimizni orzu qilib yashab o'tib ketdi alhamdulillah xudoga shukur deyishimiz kerak mana o'ttiz yildan oshiq mustaqil bo'ldik lekin mustaqillikda biz o'ylagandek oldingi mana shu o'tgan qahramonlarimiz o'ylagandek mustaqillikka erisha olmayapmiz haqiqatdan mustaqil bo'ldik lekin ozod emasmiz azizlar <laughs> bugun bizga olloh taolo bir <laughs> imkoniyat berib qo'ydi har bir kishi harakat qilishi kerak bu imkoniyatdan foydalanish kerak domla ham oltmish yoshdan yoshi yetmishga qoraylab ketyapti domilaga hech narsa kerak emas bir birdan non bilan bir piyolda suv bilan qorin to'yadi lekin siz bilan mening bizning kelajagimizni o'ylab qayg'urib mana shu ishlarni qilyapti azizlar biz befarq bo'lmaylik o'ttiz olti million aholida nahotki yigirma e ming imzo to'plash bizga shunchalik qiyin bo'lsa qayerda bizda vijdonliyit yoshlar qayeda bizda vijdonli insonlar qayerda bizda vatanparvar insonlar azizlarim birodarlarim befarq bo'lmaylik beg'ofir bo'lmaylik bunday vatanimiz xalqimiz farzandlarimiz nevaralarimiz chevaralarimiz kelajagi uchun biz befarq bo'lmaylik bugun o'tib ketadigan insonmiz men bilmayman umrimn necha kunligini bugun ketamanmi ertan ketamanmi indin o'tib ketamanmi uni olloh biladi Бір narsaga qayg'uraman mana o'ttiz yildan beri oshiq mustaqil bo'ldik lekin shu paytgacha bir kasomiz og'arib bir narsa o'zgarmayapti quruq va'da басқа нәрсе емес qancha qancha deputatlar saylanib qayerga ketgani suvga kirib cho'kkandak yo qumga kirib ketganday yo'q bo'lib ketadi na bir qonun chiqara oladi na bir matbuotga chiqaradi na kelib biz bilan uchrasha oladi bio mandatni oladi o'zini o'zi o'zi xo'jayin o'zi bek tagida xizmatkor moshina otnin kallasida oylik o'zini ahvolini holini to'g'irlab oladida bir ikkita o'g'ri qaroqchi og'ayninlarini qo'llab quvvatlab saylagan xalq yodidan chiqib ketadi mandatni biz berganmiz ularga mana shu o'ttiz yildan beri oshib odi nechi marta deputat sayladik azizlar nechi marta prezident saylayapmiz mana bugun referendum bo'ldi referendum nima kerak bu referendum amalda konstitutsiya ishlamagan konstitutsiya ishlamasa yangi yangi konstitutsiya nima foyda amalda qonun ishlash kerak amaldagi qonun xalq uchun ishlash kerak xalq Khalk qonun xalqni aytgani aytgan degan degan bo'lishi kerak birodarlar buncha beg'ofur bo'lmaylik yetti sakkiz o'n millionlab bolalarimiz qayerlarda batara bo'lib yuribdi masalan qancha qanchalari olamdan o'tib o'lib kelyapti bola chaqamiz bog'rimizda emas nevaralarimiz bog'rimizda emas biz aqlimiz nahotki yetmasa bugun shu partiyani tuzib imzo yig'ib tuzib ertaga saylov qilib saylovda masalan qatnashib partiyaga masalan deputatlar saylab oliy majlisga qonun chiqaradigan prezidentga dodimizni aytadigan shu mamlakatga dodimizni aytadigan yangi qonunlar yaraigan yaratdigan bir vakil kiritmasak holimizga voy bo'ladi birodarlar bunga bir befarq bo'lmaydi boshqa yo'l yo'q boshqa yo'l yo'q yoki qul bo'lib yashash kerak yoki ya, ozod bo'lib o'lish kerak boshqa imkoniyat yo'q nima kerak bu yashab masalan bugun yarim bir birdan nomini bilan qornimiz toyadi birodarlar ozodlik shamoli mustaqillik shamoli kirmayapti mamlakatimizga azizlarim birodar bugun mayli alloh qilib tursin partiyani oliy majlisga kirsin qancha qancha keyin yoshlar bugun qadam bugun qadam azizlar bundan keyin qo'yiladigan minglab kilometrlik ikki ming kilometrlab qo'yiladigan qadamlar birinchi qadamdan boshlanadi birinchi qadamni boshlamasa qo'ymasak qanday yuramiz yosh bola ham aa eak bo'lgan tagda ham birinchi qadamni qo'ymasa u qanday yuradi yurolmaydi yura yotganicha şey, siljib o'lib ketadi shu so'z keyin birodarlar hayrat qilaylik qo'limizdan kelgancha mayli kimdir yigirmata to'plar kimdir o'ttizta to'plar qirqming qirqta to'plar aziz birodarlarim mingta odam bo'ladigan bo'lsa masalan mingta odam qo'llab quvvatlaydigan bo'lsa shu qilibdi man yigirmata to'plab bersak yigirma ming bo'ladi yuzta to'plab bersak bir million bo'ladi har birimiz nahotki shunchalik bizga shu narsa qiyin bo'lsa oxirgi imkoniyatimiz shu paytgacha ko'rdik boshqa bizga imkoniyat yo'q masalan men uchun imkoniyat yo'q faqat o'lim azroini kutib o'tirishim kerak qachon o'laman deb imkoniyat yo'q quruq vazadan boshqa narsa emas endi bugun masalan mamlakatda bo'layotgan to'lovlar soliqlar azob uqubat qishda bo'layotgan azoblar metanda bo'layotgan azoblar u gazda bo'layotgan elektr energiyada bo'laydtgan azoblar bu hammasi mayli gapirib yotmaylik shu narsani kirib qonunni yaratib qonunni yaratib masalan bir mana bir yuz ellik bir yuz oltmish yetki yuzta deputat bo'lsa yetki yuzta deputat ichida hech bo'lmasa ellikta oltmish kishi masalan deputatlar kirsin shu yerga xalqparvar deputatlar kirsin mamlakatimiz o'zgaradi o'g'irlardan qonuniy mamlakat tartib olib xalqqa beradi azizlar bu imkoniyatni qo'ldan boy bermaylik bugun ikkinchi uchinchisida o'n bir kunm o'n ikki kun vaqt qoldi o'n ikki kunda ham ko'p ish qilsak bo'ladi masalan birodarlar yotmaylik olma olmaog'zimga tush deb olma pishmaydi ham og'zimizga tushmaydi ham uni ekish kerak parvarishlash kerak qarash kerak qilish kerak shunda pishadi shunda tushadi qayerga ketgan bu bizni qahramon xalqlarimiz qayerga ketganmiz bu nuroniy otaxonlarimiz qayerga ketdib yosh talabalarimiz cho'q iskras yonib turgan olov yonib turgan olov qalb yigitlarimiz qayerga ketgan bir imzo berishga mujmal qo'rqib biz palonchalar avlodimiz biz mangubellarda avlodimiz biz olpomushlar avlodimiz biz amir temurlar avlodimiz hech qanday avlod emas agar shunday bo'ladigan bo'lsa quruq gap bu o'zingni haq huquqi uchun kurashmasang o'zingni kelajaging uchun kurashmasang farzandni kelajagi uchun bolalaringni kelajagi uchun nevarangning kelajagi uchun mamlakatning istiqboli uchun mamlakatning obodonligi uchun mustaqillikni abadiy bo'lishi uchun bugun kurashmasang qachon kurashasan qo'lingga berildi deb qo'lingga tutqazib qo'ydi mustaqillikni ma deb mustaqillik shuni tarbiyalash kerak mustaqil mustaqillikda ozod mamlakat bo'lish kerak hali partiyani tuzib olay xudo xohlasa oliy kiraylik ko'p gaplar bor ko'p dardimiz bor undan keyin aytamiz nima qilish kerakligini undan keyin u bizdan chiqqan partiyaga bizdan chiqqan deputatlarga undan keyin maslahat beramiz iltimos sizlardan o'tinib so'rayman iltimos qilaman imzoni befarq bo'lmanglar yig'ib beraylik yig'ib beraylik men bir o'zim masalan yetmish h yoshga kirayotgan bo'lsam yuzta imzo yigib beraman diqqat e'tiborlaringiz uchun rahmat aziz birodarlar g'ayrat qilaylik sog' omon bo'linglar mustaqiligimiz abadiy bo'lsin mamlakatimizni ko'z tegmasin ollohim parvardigohimasrasin